بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إله فروردگارا اوقیتگان ilmlarimizga amal qilishimizni, qilayotgan amallarimiz esa qabuliyati bilan huzuringa ko'tarilishini so'rab qolamiz. Axloqlarimiz go'zal bo'lishimizda ham o'zing madadkor bo'lgan. Endi juma haqida gaplashar ekanmiz. Juma shunday ayyom ekanki, hattoki ikki hayitdan ham maqom ulug' ekan. Chunki jumani sayyidul ayyom, ayyomlarning sayyidi, eng xayrli kun degan e'lonlar bir qancha, bir hadisda emas, bir qancha hadislarda kelgan. Mana shu jumani biz payida bo'lib, uni xayrli o'tkazishga nima qilishimiz kerak ekan? Harakat qilishimiz kerak ekan. Bu kunda ham roza tutishga targ'ib qilinmagan. Nima uchun? Birinchi o'rinda boyaga aytgandek, bayram kayfiyati. Bayramda bandalarga ko'proq taomlanib, bu narsalarni tanovul qilib, xush kayfiyatda o'tkazishga tavsiya qilinadi. Shuningdek, juma ayyomida ko'proq amallarga buyurilgan. Mana juma namozi bor, jamoat bor, zikrlar bor, Qur'oni Karimdan tilovat qilinadigan narsalar bor, duo soati bor. Mana shu paytda inson kuch-quvvati joyida mana shularni yaxshi amalga oshirib olish uchun taomga, ichmoqqa ruxsat berilgan. Endi mana alhamdulillah hozirgi kunda ham mana Xudoga shukr, ayol bo'lsin, erkak bo'lsin, kunga e'tibor berishadi. Birinchi o'rinda tabrik qilamiz. Ba'zilar juma ayyom bilan tabriklash bid'at degan gap chiqarib olishgan. Tabriklash deganda qutlab, xuddi biror narsani amalga oshirib qo'ygan degan ma'no emas. Tabrikning ma'nosi barakot tilash. Mana shu kuningiz barakotli o'tsin degan. Buni hech yomon joyi yo'q. Muborak, muborak bo'lsin degani barakotli, Allohning barakatini sizga tilayman degan. Biz bu kunda bir qancha fazilatli ishlarni qo'lga kiritishimiz mumkin. Alloh taolo bunaqa imkoniyat berib qo'ygan. Shuning uchun kuch-quvvatimizga baraka berishi, bu kunimizga baraka berishi, mana shu xayrlardan imkoniyatli bo'lib qolishimiz maqsadida kunni barakasini so'rab bir-birimizga haqqimizga duo qilishimizda hech yomonlik joyi yo'q. Endi bu kunni ham o'ziga yarasha tafsilotlari bor. Ko'pincha ayollar erkaklarga xos ishini ham o'zlariga deb olishgan. Kecha ham buni haqida gaplashayotgandik. Masalan, g'usl qilish ma'nosi. G'uslni ulamolar o'rganib chiqib, kun uchun qilinadimi yoki namoz uchun qilinadimi degan savol berishgan va namoz uchun qilinishi ko'proq to'g'ri bo'ladi. Chunki jamoat joyida yig'ilganda boyaga aytgandek noxush hidlar oldini olish maqsadida g'usl qilib olish sunnatdir. Endi ayollar nima qiladi? Ular jumaga bormaydi-ku desa, mayli shu kunni barakatidan, shu kunda ibodatga mashg'ul bo'lishlari niyatidan pok, toza holatda kiraman degan holatda g'usl qilsalar, ularga ham ajr savobi sunnatni amalga oshirgan bo'ladilar. Tozalanish ishlari shu kunni boshida amalga oshirilsa va bu kunni tozalik holatda ibodatlar bilan o'tkaziladigan bo'lsa, maqsadga muvofiq. Kaf surasini o'qiymiz. Ana shu fitnalardan, dajjal fitnasidan saqlash uchun bu narsa tavsiya qilingan. Shuningdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salovatlarni ko'paytiramiz. Shuningdek, duoga haris bo'lamizki, bu kunda bir soat bor. Agar duoimiz istijobat bo'lib qoladigan bo'lsa, inshaalloh amalga oshadi. Mana shularni aytdik va shuningdek aytganimdek, bir qancha hadislarda juma kuni eng afzal kun ekanligi va qiyomat kuni ham ayni shu kunda bo'lishi, Odam alayhissalomning yaratilishlari shu kunda bo'lgani va bir qancha ishlar shu kunda amalga oshirilgani aytilgan.